2024 yil 16-18 mart kunlari umumxalq xayriya hashari o'tkazilishi belgilandi. Bunda respublika bo'ylab Navruz bayrami hamda muborak Ramazon oyini munosib tarzda o'tkazish ko'zda tutilmoqda. Xususan hashar kunlari mahallalar, aholi turar joylari, xiyobonlar, ziyoratgohlar, qabristonlar hamda bolalar maydonchalarini obodonlashtirish, aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini qo'llab-quvvatlash maqsad qilinyapti. Shuningdek, hashar doirasida mahallamga 10 tub daraxt mening tuhfam shiori ostida hududlarda ko'chat ekish ishlari olib boriladi. Ko'chatlar esa aholiga homiylik mablag'lari qonunchilik hujjatlarida taqiqlanmagan boshqa manbalardan bepul tarqatilishi belgilandi. Bundan tashqari obodonlashtirish ishlarida ixtiyoriy qatnashganlar zarur texnika vositalari va anjomlar bilan ta'minlanadi. Jarayonlar davomida to'plangan chiqindilar mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlari va boshqa mutasaddi tashkilotlar tomonidan belgilangan joylarga olib ketiladi. Bosh vazir farmoniga ko'ra avtomobil yo'llari, harakatlanish tig'iz bo'lgan ko'chalar, qurilish maydonlari, shuningdek inson hayoti yoki sog'lig'iga xavf tug'dirishi mumkin bo'lgan boshqa joylarda ixtiyoriy tashabbus bilan turli ishlarda ishtirok etish mumkin emas.